Assalomu alaykum barchaga va bugun sizlar bilan HTML, CSS va JavaScriptni ishlatgan holatda mana bunday oddiy bir qor yog'ib turgan holatni qilishga harakat qilamiz. E'tibor bering, font sayzlari har xil va bir-biridan yo'qolib, ajrab, yorqinroq bo'layotgan qor bo'roni yoki bo'lmasam qor yog'ayotgan tasviri bo'lgan backgroundni shakllantirishga harakat qilamiz va buning uchun juda tez fursatda qilishga harakat qilamiz. Unda boshladik. Xo'p, buning uchun mana e'tibor bering, juda ham chiroyli. Keling, bitta papka yarataman buni qilish uchun. Aytishimiz mumkin snow yoziqcha effect yozish mumkin bo'ladi. Birimi VS Code'da ochib olaman. Hop, VS Code'da ochilmoqda, ochib ham bo'ldim. Get started. Assalomu alaykum. index.html HTML ni men tartibga keltira olaman. Dokumentga mana yozish mumkin snow effect yozish mumkin bo'ladi. Menga CSS ham kerak bo'ladi. main.css kerak bo'lishi mumkin bo'ladi. Okay, va bizga JavaScript.js ning ichidagi app.js fayl kerak bo'ladi. Bo'ldi, hammasi joyida, hammasini yaratib oldik. Keling, menga mana bu yog'ayotgan qor, buni biz qor, ya'ni font bo'lgani uchun, ya'ni font asm kutubxonasini yuklab olamiz. Ya'ni font asmni men yuklab, to'g'rilab yotmasdan shuni internet orqali yuklab qo'yaman. Ya'ni buning uchun men font asm CDNga murojaat qilaman va saytiga kiraman. Saytiga kirganimdan so'ng menga bitta link berish kerak. Mana bizda o'sha link linkni men kopiya qilaman, Ctrl C chiqib ketishi mumkin va mana bu joyga men qo'yib yuboraman. Ctrl V. Pastga tushaman, link qilib, endi CSS ni ulab olaman. CSS ning ichidagi main.css va mana script, ya'ni JavaScript ni ulab olaman. JS ning ichidagi app.js. Hop, deyarli tayyor. Men nima qilsam, boshlasam ham bo'ladi. Okay. Boshlashimdan oldin men birinchi o'rinda HTML ni yuzlanaman, bitta header yasayman. Va headerning ichiga ikonka qo'yib qo'yaman va u ikonkamning nomi class. Fast adashmasam esimda turgan bo'lsa snowflake bo'lishi kerak. Snowflake degan ikonkali qor parchasining nomi snowflake. Mana buni ismi snowflake bo'lishi kerak. Ctrl B orqali yondagi panelni yopib qo'yaman va open with live server ko'ramiz. Mana e'tibor bering, bizda qor parcha paydo bo'ldi, ya'ni snowflake ekan. Mana bu ikonka orqali yaratdik. Mana buni yaratishimiz kerak. Qanday qilib davom etamiz? Hop, endi men CSS ga o'taman. CSS dan stillarni chiroyli bera olaman. Ya'ni default styles ni bera olaman. Margin 0, padding 0 va box sizing border box bera olaman. Undan so'ng men body ni shakllantiraman. Body background color berishim kerak. Men hozir blue beramanda, ustiga boramanda to'q ko'kni tanlab olaman. O'shanda men maqsadimga erishaman. Mana e'tibor bering, shunga o'xshagan rangda bo'lmadi-yu, lekin o'xshatishga harakat qildim. Keling. Buning rangiga o'xshash uchun men birinchi o'rinda qora qilib olaman. Qora qilib olib turib, ustiga boramanda, ko'kimtir qilamanda, sal mana bunday boraman. Va shu rangga bordim. Deyarli bo'ldi. Bo'laveradi. Shu rangda qoladi. Background color'ni qildik va overflow hide'ni hali ehtimolga qarshi berib qo'yaman, chunki overflow mana bu pastdan scrolllar, bu yerdan scrolllar chiqmaslik kerak, shuning uchun. Va mana bu ikonkamni oqartirishim kerak, ya'ni qora bo'lib turibdi, mana e'tibor bering, qora tarzda buni men oqartirishim kerak. Hop, oq bo'lishi men klassni olaman, copy, bu yerga qo'yaman-da, bu klass. Hop. Va buni stillar eman, ya'ni color oq rang beraman. Ya'ni bizda FFF bizda oq rang, mana bizda oq rang bo'ldi. Mana qani bu bechora. Bechora. Hop. Bizda snowflake, CSS snowflake. Hop, mayli color FFF. Bizda hozir qayerga yo'qoldi bu? Juda ham yo'qolib qoldi.
va snowflake. Xo'p, boshqatdan open with live server beraman. Mana o'shandan ekan. Mana e'tibor bering. Bizda qor parchamiz turibdi ekan. Men CSS turamiz. Hop, endi buni men position beraman, ya'ni boshqarishimiz uchun absolute beraman, chunki tepadan pastga tushirishimiz kerak. Hop, position absolute berdim va topdan yashirin turgan bo'lish kerak. Ya'ni -20 pikselga yashirib qo'yaman. Mana bu tepaga chiqib qoldi, bu yerda ko'rinmaydi. Hop, buni berganimizdan so'ng endi biz animatsiya qilishimiz kerak, to'g'rimi? Animation, animatsiyamizning nomi fall bo'lishi mumkin. Sekundda 3 sekundda bo'lsin va forwards. Ya'ni forwards qay tarzda bo'lishi, ya'ni forwards degani bitta tomonga, ya'ni tepadan pastga bo'ldim, faqat shu yerda qolsin, keyin tepaga yana qaytib chiqmasin degan ma'noda forwards bo'ladi. Keling, endi biz animatsiyamizni yaratamiz, keyframes va animatsiyamizning nomi bizda fall va men from to usulidan foydalanaman. Ya'ni to ni qo'yib qo'ysam ham bo'ladi o'zini. To transform pastga qilish kerak, ya'ni translate y bo'yicha, ya'ni mana bu y o'q bo'yicha pastga bo'lish kerak. Ya'ni 100vh полностью height bo'lsa, demak men 100vh, ya'ni 105vh qilib qo'ysam pastga tushib qoladi. E'tibor bering, ko'rdingizmi? Mana, up. Boom, up. Va qay tarzda bo'lsin? Liner tarzda bo'lsin. Up. Buni biz 4 sekund ham qilishimiz mumkin. 4 sekund. Mana e'tibor bering, yangilayman, ketdi. Boom. Shu mumkin bo'ladi. Shu CSS da ham qilinishi kerak bo'lgan ishlardan shu boshladim. JavaScript ga o'taman. Bitta funksiya yarataman, function. Keling, men create snow degan funksiya yarataman, ya'ni qorni yarat. Ya'ni qorni yarat. Mayli. Xo'p, qorni yarat degan funksiya yaratib oldim. Endi esa bunga men stillar berishni boshlayman. Birinchi o'rinda men yangi bir shunaqa bir element yaratishim kerak bo'ladi. Ya'ni const snow, ya'ni qor yarataman. Buni yaratish uchun biz o'tgan bo'lishlaring kerak. Document.create element orqali element yaratilinadi, to'g'rimi? Create element va qanaqa element bizda? Qor parchasini i tagi, to'g'rimi? Mana bu joyda ham i tagi orqali yaratilgan, mana i tagi. Ya'ni icon tagi orqali i tagini yaratib oldik. Va bu i tagining nimalari bor? Fast degan klass bor va snowflake degan klass bor. Buni ham qo'shib olishimiz kerak. Ya'ni snow.classlist.add va bu yerga o'sha klass nomlari, ya'ni birinchisi fast edi. To'g'rimi? Keyingisi bizda snowflake. Uzr, kotibini yozdim. Snowflake bo'lishi kerak. Mana bizda snowflake ni ham yaratib oldik va endi biz nima qilishimiz kerak? Buni ulashimiz kerak, ya'ni document.body ga nima qilishimiz kerak? Append qilishimiz kerak. Nimadni? Mana bu elementimizni, snowni. Ctrl S va bizda mana uladik ham, hali ko'rmaydi, chunki positioni bitta bularni. Endi biz bularni positionni har xil tarzda qilishimiz kerak. Buni qilishimiz uchun biz oddiy tarzda, ya'ni snow.style qilishimiz mumkin, to'g'rimi? Ya'ni mana bu elementimizni stil berishimiz mumkin. Stil.left tomondan olsin 20 piksel, ya'ni 20 plus pixel deydigan bo'lsam, Ctrl S. Bizda hali piksel tomon ko'rinmaydi, chunki ko'rinishimiz polностью random tarzda qo'shishimiz kerak va buni ko'paytirib olishimiz kerak. Ya'ni qancha nimalarda bo'lishini, ya'ni funksiyani qancha vazifani bajarishini qo'shishimiz kerak. Hop, buni qilishimiz uchun biz intervalga qo'yishimiz kerak va set timeout dan foydalanishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni set timeout. Ya'ni set timeout har yangilanib turishi kerak, to'g'rimi? Ya'ni mana bunda bu yerda bizda callback function keladi va bizda snow kelganida buni remove qilib turish kerak. Ya'ni o'zini kelgan holatda remove holati ham bo'lishi kerak va bu har mayli 4 sekundda bo'lib turishi kerak. Remove bu holat turib turaversa, men tepada men interval yaratib olaman. Birinchi o'rinda haliganda biz oldida 20 piksel berdik-ku. Nimaga oldidan chiqma degan savolingizga, chunki biz funksiya yaratganmiz. Bu funksiya yaratilgandan so'ng nima qilish kerak? Buni chaqirilishi kerak, ya'ni create show va chaqiraman. Mana e'tibor bering, oldidan chiqdi, chunki men 20 piksel qildim. Agar men 40 piksel qilganimda 40 piksel masofani olar. 80 piksel qilganimda 80 piksel, 120 qilgan 120 piksel, to'g'rimi? Lekin men nima qilaman bu yerda? Men taqribiy har xil tarzda bo'lyapti, e'tibor bering. Mana bu joyda har xil tarzda bo'lyapti. Demak, bu matematikaga asoslangan, ya'ni bu random tarzda bo'lishi kerak. Ya'ni math
dot random, ya'ni matematik random bo'ladi. Dot bo'lsa 10 plus pixelda Ctrl S har xil tarzda bo'lib ketyapti. Har xil tarzda bo'lishining wizga aloqasi joy bor va shuning uchun men inner wiz holatini beraman. Ya'ni inner wiz bu windowga aloqador. Ya'ni window.inner wiz, ya'ni windowning inner wizi gacha bo'lsin deyman. Mana bunday holatda, ya'ni pixelda bo'ladi. Xo'p, bu bo'lganidan so'ng, men buni intervalga qo'yib qo'yaman. Ya'ni bitta emas, buni set intervalga qo'yib qo'yaman. Set interval create show degan funksiya necha marta 100 martadan nima qilsam qaytarilishi mumkin bo'ladi. Xo'p, snowflake ham bo'ldi. Style left orqali berganmiz. Endi biz animatsiyani berishimiz kerak. Animatsiyaga e'tibor berayotgan bo'lsangiz, vaqt faqat bittaga aloqador bo'lyapti. Ya'ni vaqt faqat bitta narsa uchun bo'lyapti. Xo'p, buni ham to'g'rilashimiz mumkin. Ya'ni buni ham vaqtni ham birdaniga to'g'rilash imkoni bor. Ya'ni har qanday payt birdaniga ham to'g'rilashimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, buning uchun biz nima qilishimiz kerak bo'ladi? Xo'p, buning uchun biz alohida mana bu animation degan joydagi mana bu 4 sekund o'chirib yuboraman. Buni biz JavaScript orqali dinamik tarzda beramiz. Ya'ni snow.style.animation duration berishimiz mumkin bo'ladi. Nima bo'ladi? Buni ham matematik tarzda taqriban random tarzda beraman. mass.random bo'lsin 5 sekund nimadan bo'lsa, mayli 3 ko'paytirilgan 2 beraman. Ya'ni plus 2 plus sekundda beraman. Ya'ni bu matematik amal bo'yicha qo'shiladi. Xo'p, mana bu e'tibor beradigan bo'lsangiz, chiqib ketib qoldi, mayli. Mana e'tibor bering, mana bunday holatda bo'lyapti. Ya'ni yo'qolish holatlari ham bor, to'g'rimi? Bu yo'qolish holatlaridan qilmoqchi bo'lsak, snow dot bunga ham style berishimiz mumkin bo'ladi va opacity. Ya'ni opacity nima? Bizda o'zgaruvchi. Buni oddiy mass random qilib olsak ham bo'ladi. Ya'ni qaysi o'chiryapti, qaysi yopyapti degan ma'noda berib olsak ham bo'ladi. Xo'p, ko'ramiz endi buni ham. Uzr, mana buni yopib qo'ydim. Optimizer boshqatdan ko'raman. Mana bizda snow random tarzda bo'lyapti. Xo'p, create element orqali bo'lyapti. Create show va bu yuzga aloqador bo'lyapti interval. Hammasi joyida. Xo'p, bizda nimagadir snow chiqmay qoldi. Ishlamay qoldi. 4000 bo'lgan bo'lsa, ya'ni 4 sekunddan remove qilib yuborgan, ya'ni opacity left. Mana e'tibor bering, bizlar random bo'lib qopti. Random qilib to'g'rilab qo'yaman. Mana bunday holatda bizda qor parchalarimiz chiqishni boshladi. Chunki opacity random buni ham berib qo'yganman. Endi e'tibor berayotgan bo'lsangiz, hammasini font size bir xil. Mana bu joyda kichkina, katta, to'g'rimi? Bunda ham kichkina, katta qilmoqchi bo'lsangiz, buni ham to'g'rilashingiz mumkin. Ya'ni snow.style.font size teng berishingiz mumkin bo'ladi. Nima? Buni ham mass.random tarzda berishingiz mumkin bo'ladi. Ko'paytirilgan 10 plus mayli 10 beradigan bo'lsangiz va bu pixelda bo'ladi. Ctrl S va bizda mana bunday holatda siz qor parchasindagi mana bunday narsani yaratishingiz mumkin bo'ladi. E'tibor bering. Buni siz tezlashtirishingiz ham mumkin, sekinlashtirishingiz ham mumkin. Xohlagan tarzda masalan mana buni men 50 qilsam, oradagi razmerlarni shuncha ko'p qor parchalari chiqib ketadi. Agar men 10 qilib qo'yadigan bo'lsam, juda ham ko'p qor parchalari chiqib ketadi. Agar men buni 1000 qilib qo'yadigan bo'lsam, tezda yo'qolib qoladi. E'tibor bering, yo'qolib chiqib mana bunday yo'qolib ketishi mumkin bo'ladi. Agar men 4000 qilib qo'ysam, o'sha 4 sekunddan keyin shu yo'qolish birdaniga sekin yo'qolib ketishi mumkin bo'lar ekan, guys. Agar men 5 berib qo'yadigan bo'lsam, juda ham talpa bo'lib ketadi. E'tibor bering, mana bunday holat juda chiroyli bir animatsiyalarni ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Agar 100 bersam, u endi 100 o'zini nima deydi, holati bo'lishi mumkin bo'ladi va animation duration ham 2 qilib qo'yishim mumkin, ya'ni tezlashtirib qo'yishim mumkin. Mana bunday holatda
undan ham tez qilib qo'yishim mumkin mana bunday holatda va uning tezligiga oid qor parchalarini ham ko'paytirsam, juda ham tez qor yog'ayotgan holatdagi animatsiya paydo bo'ladi azizlar. Mana bugungi darsimizda mana bunday holatdagi animatsiyalarni yasashni o'rganib oldik. Juda ham sodda ekan. Narsalarni yasashga harakat qiling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, o'zingizni asrang.